فرش التراب يضمني. Keyingisi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Umar radhiyallohu anhuga qabrda bo'ladigan hodisalarni xabar qilishlari. Ibn Abu Dunyo Ba'z kitobida rivoyat qiladi. Umar radhiyallohu anhu aytadilar, menga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Ey Umar, sen holing qanday bo'lar ekan? Agar 4 zironi ichida, 2 ziroga 4 ziro yerni ichida o'tirsang, ya'ni lahatda, qabrda deyaptilar-da. Va Munkar va Nakirni ko'rsang" dedilar. Men aytdimki, "Ya Rasululloh, nima u Munkar Nakir?" Rasululloh aytdilarki, qabrdagi fitnachilar. Fitnachi degani ya'ni imtihonchi, savol javobchi. Bular qabrni o'tkir tishlari bilan kovlaydilar. Sochlarini bosib yuradilar. Ovozlari qattiq momaqaldiroq kabi. Ko'zlari o'tkir chaqmoq kabi. Ularda shunday bir gurzi borki, agar Mino ahli uni ko'tarishga jamlansalar, toqatlari yetmaydi. Lekin u gurzini ko'tarish ularga mening qo'limdagi mana bu asodan yengildir dedilar. Rasulullohning qo'llarida kichkinagina asocha bor ekan, uni qimirlatib o'tirardilar. O'shanda ular seni imtihon qiladi. Agar ida ta'ayayta, ya'ni iztirobga tushsang javobda yoki burilsang, seni o'sha bilan shunday uradi, u bilan kulga aylanib ketasan dedilar. Men aytdimki, "Ya Rasululloh, men shu holatimda turganimdami?" Rasululloh ha dedilar. Qola aytdilarki, "Idan akfikahuma." Unday bo'lsa men ularga kifoya qilaman dedilar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Umar radhiyallohu anhuga qabrdagi imtihonni xabar qilyaptilar. 4 ziroga 2 ziro yerda o'tirasan. Tor lahatda degani. Munkar Nakirni ko'rasan. Ular shunday bir farishtaki, o'tkir tishlari bilan tuproq qaziydi. Anyab degan mana sherlarda, yo'lbarslarda o'tkir tishi bo'ladi-ku. Ana shunaqa qilib qabr qozib kiradi qabrni ichiga. Bu zohiriy ko'rinishda emas tabiiy. Biz buni ko'rmaymiz. Lekin qabrda yotgan odam uni ko'radi. Xuddiki mana tushingda yotasan, yumshoq to'shakni ustida yotasan. U asli voqelikda o'ngingda-da. Lekin tushingda qarasang, ba'zan olovni ustida yotgandek ko'rasan o'zingni. Tushingda yotgan joyingda ba'zan tushingda o'zingni uchib yurgan holatda ko'rasan. Qabrdagi holatda mana shunga o'xshaydi-da, jasad yotaveradi, qimirlamay bir xildek. Lekin ruh boshqa joyda, yo olovda yoki yana shu jannatda uchib yurgan bo'ladi. Ha, tishlari bilan qozib kirayotgan narsalar. Odam tushida ko'radi-ku ba'zan, shunda bir narsa meni quvlab yuribdi, it quvlab yuribdi, charchab ketdim, uyg'onsam ham charchab yotgan ekanman. Xuddi shunaqa bo'ladi qabrdagi holat ham. Ular sochlarini bosib yuradi degani bu junli maxluqlar degani haligi. Qonxo'r maxluqlar bo'ladi, junli shunaqa. Ovozlari qattiq momaqaldiroq kabi, gurillagan ovoz. Odam qiziq ekanda, shu bugun mana qo'rqinchli filmlarda mana shunaqa narsalarni tasvirlaydi. Bir narsa kovlab kiryapti, chuqurdan chiqyapti, mana shunaqa. Va ularning ko'zlari o'tkir chaqmoqdek, ya'ni yonib turadigan ko'zlik. Unda gurzi bor. Mino ahli unga to'plansalar ko'tara olmaydigan darajada og'ir. Katta gurzisi. Mino mana Makkadagi hojilar to'planadigan vodiy-ku. Maqsad ko'pchilik ham ko'tara olmaydi deganida. Lekin ularga u oson ekan. Xuddiki mana qo'limdagi asoni ko'tarish menga osonligidan-da oson deyaptilar. Kichkina aso bor ekan Rasulullohning qo'llarida qimirlatib turibdilar. Ular seni imtihon qiladi deyaptilar. Mana dunyodan o'tish imtihoni bu. Mana odamlar maktab bitirishda imtihoni bor, kollej bitirishda imtihoni bor, universitet, institutlar bitirishda imtihon bor, magistrat, doktorlik yoqlashda imtihoni bor. Hamma narsada imtihon bor, to'g'rimi? Ana shunga o'xshab bu dunyodan o'tishlik imtihoni ham bor. Yashab o'lib ketavermaysan sen o'zing o'zing. Qabrda imtihon qilinadi. Nima deb imtihon qilinadi? Robbing kim, payg'ambaring kim, dining nima? Uni yashagan odam javob bera oladi. Xuddiki maktabda o'qigan odam javob berganga o'xshab. Agar sen iztirobga tushsang, ya'ni dovdirab, inqillab, nima deyishni bilmasdan imtihondagi odam o'qimagan bo'lsa qanaqangi dovdiraydi? Kalovlanadi. Ana shunaqa kalovlansang yoki gapni aylantirsang, seni o'sha bilan aso bilan, ya'ni shunday uradiki, u bilan kulga aylanib ketasan deganda. Mana gurzi bilan urganda inson kulga aylanib ketadi. Umar aytayaptilarki, "Ya Rasululloh, men bugungi shu holatimda bo'lamanmi unda ham? Ya'ni shunaqangi iymonda, shunaqangi holatda bo'lamanmi? Shunaqangi jasadda?" Ha deganlar Rasululloh, unda men ularga kifoya qilaman deyaptilar. Ya'ni buni rivoyat o'zi sahihlik, zaifligida ko'p bir shubha bor. Biz mayli uni o'sha qabr azobini boshqa o'rinlarda bu ma'nosiz kelganligi uchun zikr qilinyapti. Umar radhiyallohu anhu men ularga kifoya qilaman deyishligi bilmadim qay darajada bu sahih narsa. Kifoya qilaman degan bo'lsalar ham bu iymonlariga ishonganlaridan u kishi, ya'ni. Yaqindan-da, ya'ni. Modam shu holatda bo'lsam, bugungi holatimda kifoya qilaman. Va bu narsa o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga bashorat bergan. Mana boshqa rivoyatda kelgan. Meni haq bilan jo'natgan zotga qasamki deganlar. Menga Jabroil xabar qildi, ey Umar, o'sha ikki farishta seni oldinga kelib so'rarkan, sen Olloh Robbim, sen ikkalangni Robbing kim derkansan ularga qarab. Muhammad nabiyim, sen ikkalangni nabiying kim? Islom dinim, sen ikkalangning dining nima derkansan? U ikkisi Munkar Nakir aytar ekanki, vo ajab. Biz bilmay qoldik-ku. Bizmizmi senga savol javob qilishga jo'natilingan yoki senmisan bizga savol javob qilishga jo'natilingan der ekan. Mana ko'ryapsizmi, ya'ni Umar radhiyallohu anhu iymoni komilda u kishini. Munkar Nakir u kishini savol javob qilishdan oldin u kishi ular savol javob qilib qo'yar ekanlar. O'zingni kim, Robbing kim, o'zing ikkalangni aytchi degan. Alloh Qur'onda aytgan-ku, sabbitullohu allazina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya fil akhirah. Alloh iymon keltirgan kishilarni hayot dunyoda ham oxiratda ham sobit so'z bilan sobit qiladi degan. Ya'ni bu degani shu qabrda ham ulardan shuni sobit qilib qo'yadi. Ular ajablanib qoldi oxiri ikkita farishta, ya'ni bizmizmi senga yuborilgan, senmisan bizga yuborilgan deb. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud